Assalomu alaykum qadrli ishtirokchilar. Bugun 18-darsimiz davomida sizlar bilan trend va trend liniya tushunchalari haqida gaplashib o'tamiz. Trend bu nima? Trend bu yo'nalish, bozori harakat yo'nalishi. Bozori harakat yo'nalishi uch xil yo'nalishda bo'lishi mumkin. Birinchisi yuqoriga yo'nalgan yo'nalish. Ya'ni narx kundan kunga yuqoriga yurishni boshlaydi. Bilasizlar, bozor tekis emas, zigzag ko'rinishda yurishda davom etadi. Shu sababli ham bozorimizda 3 kun yoki 4 kun bozor tepaga va 1 kun pastga, ya'ni 5-6 kun tepaga, 2-3 kun pastga, ya'ni zigzag ko'rinishda sekin-sekin yurib boradi. 4 qadam, 5 qadam tepaga, 1 qadam pastga. Mana shu ko'rinishda yurib borish bu buy trend deb ataladi, ya'ni yuqoriga yo'nalish deyiladi. Misol tariqasida mana $10 dan narxi boshladi, $12 gacha yurdi va $11 ga qaytib tushib, keyingi narximiz $13 gacha yetib bordi va $13 dan $12 ga tushib, ya'ni $15 gacha yuqoriga qarab ko'tarilib ketyapti, ya'ni narx tinimsiz tepaga qarab yurishda davom etyapti. Keyingi harakatimiz bu yonga qarab yo'nalgan yo'nalishimiz, ya'ni sideway deb ataladi yoki boshqacha nom bilan konsolidatsiya deyishimiz mumkin. Bunda narx harakati ikki xil narx doirasida o'ynab turadi. Yuqoriga va pastki narx doirasida o'ynab turadi. Aytaylik, $12 dan tepaga chiqib ketmadi va pastda $15 dan pastga tushib ketmadi. Mana shu holatda uzoq vaqt davomida, kerak bo'lsa oylar ham yonga qarab yurish ehtimoligi bor. Mana bu yurishimiz sideway, ya'ni konsolidatsiya deb ataladi. Keyingi yo'nalishimiz esa pastga qarab yo'nalgan yo'nalishimiz hisoblanadi. Bunda siz aksiya agar mabodo savdo kirib qo'ygan bo'lsangiz, qancha ko'p vaqt davomida ushlasangiz, shuncha minus kirib ketaverasiz. Ya'ni 2-3 kun tepaga yuradi va 1 hafta 15 kun davomida oqadi bozor. Yana 2-3 kun tepaga yuradi va yana 1,5-2 oy davomida bozor pastga qarab oqishda davom etadi. Agar mabodo $15-14 kirib qo'ygan bo'lsangiz, yana 40-50% minus qilish ehtimolligingiz mavjud. Mana bu trend, ya'ni bozor yo'nalishi hisoblanadi. Bu narsa qisqacha down trend yoki pastga tushuvchi trend yoki sell trend nomlari ostida ifodalanadi. Keyingi narsamiz, keyingi instrumentimiz bu trend chizig'i, ya'ni trend liniya hisoblanadi. Trend liniya bu o'zi bu nima? Trend liniya mana shu bozor harakati davomidagi eng yuqorgi narxlarni tutashtirgan yoki eng pastki narxlarni tutashtirgan chiziq hisoblanadi. Bunda trend chizig'i ya'ni yo'nalish, bozor yo'nalishini aniqlab berishga xizmat qiladi. Aytaylik, mana bu trend chizig'ini tepaga yorib o'tadigan bo'lsa, bozor tushuvchi trenddan ko'tariluvchi trendga o'tganligini bildiradi. Bunda eng high joy aniqlab olinadi. Agar tepadan tortadigan bo'lsa, ya'ni eng baland joy aniqlab olinadi. Shu eng baland joydan o'zidan keyingi baland joylarga mana to'g'rilab trend chizig'i tortiladi va trend chizig'i tortishda asosiy qoida nima bo'ladi? Eng baland joydan ushlab olinadi narx. Eng baland nuqtasidan ushlab, keyingi baland nuqtalarni o'zaro tutashtirish kerak bo'ladi va eng kamida 3 ta baland nuqtani, ya'ni high joylarni o'zaro tutashtirgan bo'lish kerak. Endi bu yuqoridan tortilgan trend chizig'i hisoblanadi. Agar qachonki mana shu trend chizig'ini, ya'ni devorni tepaga buzib o'tadigan bo'lsa, bozor tepaga harakatlantirishda davom etadi. Mana bu trend chizig'iga bitta misol. Keyingi usuldagi trend chizig'imiz bu pastdan tortilgan trend chizig'i hisoblanadi. Bunda narx yuqoriga qarab harakatlanadigan bo'lsa, mana shu pastki narxlarni o'zaro tutashtirish orqali trend chizig'i tortiladi. Agar qachonki mana shu trend chizig'idan pastga yorib o'tadigan bo'lsa, bozorimiz tushuvchi trendga o'tib olish ehtimoligi bor. Endi buning asosiy tortish qoidasi qanaqa bo'ladi? Bunda eng pastki narx hisoblab olinadi. Aytaylik, mana shu yurish davomidagi mana bu $10 eng pastki narx hisoblanadigan bo'lsa, o'sha $10 pastki narx ushlab olinadi va o'shandan tepaga qarab tortiladi. Tepaga qarab tortilgan aynan qayergacha tortiladi? Bu yerda keyingi pastki narxlargacha, ya'ni zigzag pastki uchlarigacha tortiladi va eng ko'p zigzag uchini, pastki uchlarini tutashtirgan chiziq bu eng ishonchli trend chizig'i sifatida ko'riladi. Buni realniy grafik misolda ko'rib o'tamiz. Buning uchun TradingView platformasiga o'tib olamiz. Birinchi navbatda yuqoridan tortilgan trend chizig'i. Mana bu GC aksiyasida ko'radigan bo'lsak, narximiz mana eng baland nuqtasi mana shu va undan pastga qarab sekin-sekin zigzag ko'rinishda tushib boryapti va har bitta zigzagda eng baland uchidan tortib, keyingi zigzag yuqori uchlarni tutashtirgan chiziq sifatida mana buni tortishimiz mumkin. Mana trend chizig'ini bu kechagina yorib o'tgan va buyga signal berib turibdi. Mana shunday holatda ko'rishimiz mumkin mana. Mana bu tepadan, ya'ni yuqoridan tortilgan trend chizig'i sifatida ko'riladi. Buning uchun PS instrument orqali yoki liniya ko'rishga o'tkazib olib ko'rishimiz mumkin mana. Mana bu trend chizig'idan tortilish hisoblanadi. Mana bu tortilgan chizig'imiz trend chizig'i hisoblanadi. Ko'rdinglar, bitta, ikkita, 3 joy tegdi va 3-joydan tepaga qarab yorib o'tdi. Endi pastdan tortilgan trend chizig'iga bitta misol aytaylik desangiz, mana RDI aksiyasiga misol keltirishim mumkin. Mana RDI aksiyasi turibdi. Shunday holatda qanday tortiladi mana? Eng past ushlab, eng ko'p past chiziqlarni tutashtirgan chiziq sifatida olishimiz mumkin mana. RDI aksiyasida mana pastki trend chizig'iga tekkan va yurishni boshlagan. Pastki trend chizig'iga tekkan va yurishni boshlagan va past trend chizig'iga yana tegdi va keyingi yurishni tepaga qarab davom ettirishi mumkin. Taxminan
mana shu narxlargacha yurib berishi mumkin. Mana ruslarga o'rgatilishi kerak bo'lgan oddiygina trendline qoidasi va buni yanada mukammalroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, keyingi darslarimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.